Yana kamerani ko'tarib olib, yana o'sha amerikanskiy stilda qurilgan kottejniy garadogimizda. O'tgan safar bu tarafdagi kottejimizdan $115,000 qo'ydim. Endi bu tarafdagi kottejimizga kelganman. Bu tarafdagi kottejimizdan bilan bu tarafdagi kottejimizning narxida ozgina raznica, lekin bu tarafdagi kottejimiz 30 kvadratga kattaroq. Hozir men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimizni mebel texnikasi bilan shundoq kirib yashab bersangiz bo'ldi. Yana o'sha Mirabatskiy rayonidamiz, akalar. Uyimizga kirib kelishdi, yaxshi eshiklar qo'yib qo'yishdi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana uyimizning remontlari ham tayyor. Mebellari ham tayyor. Shundoq kiyim-kechaklarni olasizlar, kirib kelaverasizlar. Yashab bersanglar bo'ldi ekan. Oshxona. Yo'da общий sanazor. Podvolni ham joy qilib qo'yishgan. Podvol sport zalmi, kinoteatrmi qilib qo'ysanglar bo'lar ekan. Ikkinchida chiqib kelishinglar bilan birinchi родительский komnata mana o'zini garderobi bilan birga. İkinci xonamiz detskiy. Uchinchi xonamiz yana bitta spalniy. Общий sanazor. Bu kottejimizning narxi 116,5 ming. Joy masalasi bo'yicha ekspert maslahatini o'tkazib olmaslik uchun orzuyingizdagi uyni topishlik uchun обязательно meni kanalimga podpiska bosib qo'yinglar. Siz uchun xizmatdaman.